Amak, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, sotuvchilar. Bugun biz Cherry'da, biz Sergelidagi Cherry avtosalonidan test drive'ga kelganmiz. Cherry 7 va 8 ni Abdulla Avliyoning versiyasini test drive'ini ko'rib chiqamiz. Hozir test drive'da ana o'zlari marshrut berishgan, o'sha marshrut bo'yicha borib, xudo xolasa jamoalar bor, 12 ta jamoa bor. 12 ta jamoa orasida birinchi bo'lishga harakat qilamiz. Cherry 7 Pro bilan boshlaymiz. Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, zo'r qiziq video bo'ladi. Keyin garmoshka, parmoshka, kichkina-kichkina g'adir-budurliklarni umuman sezdirmasin. Lekin zavodskoy balonda. Mashina mana 708 km yurgan, yangi mashina. Eko rejimda rasxod nechta qilyapti shunda? 6.5 ta rasxod qilyapti. Keyingi tochkaga yetib keldik. Cherry 7 Pro munchalik zo'r deb o'ylamadim. Qayerdan o'rnida o'tdik-ku tepaliklar. Juda chuqur joylardan o'tdik-da. Toshloq yerlar. Haqiqatdan test drive qilib beryapti-da Cherry. Yana bitta yoqqan tarafi shum yo'q ekan salonda. Ha, Qurbon aka? Ha, shum yo'q salonda. Shuma izolyatsiyasi mashina zo'r ekan mashinani. Palazalarni ko'rsating. Chotki palasa, yon taraflari tepadan ham ko'rsatyapti. Yon taraflarida nima bor? Chiz olmuş. Burilganda necha santimetr qolganigacha? Oldigacha palasani ko'rsatyapti. Qaraylar o'shani. Tinniq kameralari. Ertalab olib keldi. Primoy test drive'ga chiqib ketdik. Test drive'da o'zi ham aylamagan yo'limiz qolmadi. 4 ta balon ABS birdan. Panoramasi bu. Panorama ochib qo'ysizda. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Obunachilar, mana Cherry 7 Pro mashinamizni test drive qilib keldik. Test drive'da 12 ta komanda ichidan birinchi o'rin bilan yetib keldik. Test drive'da har xil shartlarni bajardik. Tog'li yo'llarda, loy yo'llarda, qumli yo'llarda hammasida men o'ylaganimdan ham a'lo darajada yurib o'tdi bu mashina. Mashinaga boshqa gap yo'q. Xadavoy qismlari eng yoqqan tarafi menga juda ham yumshoq. O'zini zavodskoy balonlarida ham juda yumshoq yurdi. Dalni yo'llarda ham 150-170 ta ham bosib ko'rdik mashinani. Ko'rib tursizlar, zavodskoy mashinaga yumshoq balonlarda kelgan. Bu mashina men o'ylaganimdan ham ko'ra ancha zo'r mashina ekan. Yana qolganini Bobur aka bilan hozir to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Bu mashinamizni birinchi o'rinda narxi necha pul Bobur aka? 339 million. 339 million. 339 million. Cherry 7 Pro full pozitsiya. Full pozitsiya. Mana shu hozir bizlar minganimiz full pozitsiya, shunaqami? Shunday. Eng fulli 360 kameraligi. 360 kamera, hamma Euro 6 standartiga javob beradigan funksiyalari bor. Euro 6 standartiga javob beradi, to'liq. Javob beradi, 100%. Bir zini ishlatish ko'tkuchi chiqaradi dedingiz? 150 ta buni. O'tkuchi 150 ta. 150 ta o'tkuchi chiqaradi mashinamiz. 1.5 turbo motor bilan jihozlangan. Buni tashqi mana LED faralari hammasi, tumankalari, elektronik sensor datchiklari bor. Mashinamizni to'liq ko'rsatib o'taman. Test drive qilishdan oldin to'liq obzor qilishga vaqt bo'lmadi. Qaranglar, loylarni qanaqa loyli yo'llardan yurib keldik. Lekin biror joyda tayt etgan yo'q-a? Yo'q. Har qanaqa toshli yo'llarda yurdik. Buni boshida videosini ko'rsataman. Hech qayerda tagi-tegib, unaqa qiynalib, botib qolib chiqa olmay. Uklon yo'llarda hamma joyda haydab ko'rdik mashinani. Endi mana paroglar. Parog qo'yilgan-a bu? Parog qo'yilgan. Faqat parog qo'yilgan. Qolgan hamma narsa zavodskoy o'ziniki. Qolgan hamma narsa zavodskoy o'ziniki. Podvizkalari juda yumshoq. Hadavoy juda yumshoq ekan. Haqiqatan tan berdim. O'zimiz mashinalarga o'xshab, o'g'andan keyin sizlar balon almashtirish shart emas. Yo'q, hech narsa qo'yilmaydi. O'zini balonlarida juda mazza qilib yurib keldik. Qaranglar, sizning pamyeti bor-a? Bo'ldi, 2 pog'onali. 2 taga mo'ljallangan. 2 pog'onali sizning pamyeti bor. 2 ta pozitsiyada eslab qoladi. Akustikasi ham zo'r. Mashinani mana ko'rib tursizlar, salonini. Salonni obzorda ham ko'rsatdik. Mana bu kubugimiz, mana birinchi o'rin. Xo'sh, perforatsiyali koja salon, tarpetkalari ham yumshoq. Mana monitorlar o'zgargan. Eskisida monitor kichikroq bo'ladimi? Eskisini monitori kichkina, akustika qismi sal
kuchsizroq edi. Buni qo'shimcha pechalkalar qo'shilgan. Kolonkalari rezonovi kuchli bo'lib chiqqan. Xohlagancha baland qilishingiz mumkin, lekin sizga tiniq yetkazib bera oladi. Tiniq yetkazib beradi. Qaranglar, skorz jostlikni mana bunaqa. Juda zamonaviy qilib ishlangan Mercedes-Benz o'xshatib. Xo'sh, ruchnoy tormozi, avtoparkovkasi, parktronik datchiklari, tog'dan tushish funksiyalari, bundan tashqari sport va eko rejimi bor. Panorama tomi bor. 339 million 900 000 mana shunaqa mashina olasizlar, akalar, ko'ringlar. Juda ham komfort zo'r, oldi ham keng, orqasi ham yetarli darajada keng. Mana, mana bu 170. Bemalol mana uzoq yo'lga ham maza ham minib keldik mashinada. Bo'lni koja. Orqalarda ham deflektorlari bor. Eng menga yoqqan taraf tufta material emas, yumshoq mana plastik. Yumshoq material. Mana bu yoq kojazam, bu yoq koja. Eng oxirgisi ham qirilib ketmaydigan yaxshi sifatli plastikdan ishlatilgan. Yaqi oldim. Mashinani ustidagi kapotni ostidagi 1.5 turbo motorni ham ko'rsatib ketaman. 360 kamerasi sizlarda qayrilayotganda parkovkada, domlarning orasida yo'l tor joylarda juda qulaylik beradi. Buni qaranglar, Euro old standart motor umuman yopib qo'yilgan krishka bilan, amortizatorlar bilan jihozlangan. To'g'rimi Bobur aka? Euro 6 dedingiz-a? Euro 6 standartiga so'z javob beradi. Gaz standart Euro 6 urgan bunga o'zi shunaqasiga. Euro 6 dan o'tgan. Euro 6 dan 100% o'tgan. 100% o'tgan. Kapotimiz yopilmagan. Xo'sh. Benzin rasxodi necha litr dedingiz? Shahar ichiga 7.5-8 ta. Shahar ichiga 7.5-8 ta. Trassada 5.5-6 tagacha tushadi. 5.5-6 tagacha. Juda aqlli va juda yumshoq. Tortishlari ham shustri mashina. Bu 5 kishilik bo'ladi. Cherry 8-i 7 kishilik bo'ladi. 8 Pro Max 7 kishilik bo'ladi. 8 Pro Max 7 kishilik. Orqada mana bagajda bizdan narsalar bor. Bagajda ham poliklar bor. Mana zapaskasi hozirgi yangi uzuniki. O'zi mana bu 80 100 km yurib beradigan vaqtinchalik emas. Vaqtinchalik emas. Diski o'sha 225 ga 60, 18 diski balon bilan. O'ziniki bilan bir xil. O'zi bilan bir xil. O'zining diskasi bilan bir xil, baloni ham bir xil. Eli bagajniki elektropaket. Bu qisib qolmaydimi? Qisib qoladimi? Yo'q, qaytadi. Ha, mana qo'lim bunday qilgandim, qaytarib yubordi. Bu degani yosh bolalar, boshqa biror nima narsalar qolib ketsa, qisib qolmaydi orqa eshigi. Orqada 2 ta glishtil nasadkasi qo'yilgan, parktronik datchiklari bor. 360 gradus datchik. 360 kamera. Bardorda ham sezadi. Bardorlarni ham sezadi. Bardorda ham sezadi. Yon tarafda ham mana zatni qo'layotganda bardor. Bardorni ko'rib, sizga kamerada ko'rsatadi qancha qolganini. Salonda ko'rsatadi. Monitorda ko'rib turasizlar. Mashina sinovdan o'tdi. Bemalol aytib olaman. Yurgan yo'llarni ko'rsataman, videoda ko'rasizlar. Qanaqa joylarda yurganimizni, qanaqa test qilganlarimizni ko'rasizlar. Tog'li joylarda ham, tog'a chiqishda ham umuman qiynalgani yo'q. Sport rejimda ham, eko rejimda ham normalni chiqib ketdi. Narxi 339 million 900 000 so'm. Xo'sh, bu mashinani bo'lib berishgan bo'lsa bo'ladimi? Bo'lib berishga ham olsa bo'ladi. Xo'sh. 50% to'laydi. 50% to'lab? Ha, qolgani lizing. Lizing bo'ladi. Lizing. Qolgani lizing yo'li bor. 50% gacha to'lasangizlar, qolgani lizing qilsangiz ham bo'ladi. Nalichida ham bor, tayyor. Nalichida ham. Xo'sh, Toshkentda yana boshqa viloyatlarda ham filiallari bor. 12 ta viloyatda bor. Hamma yoqda bir xil narx. O'zbekiston bo'yicha, respublika bo'yicha bir xil. Respublika bo'yicha narx-navosi bir xil. Tarbetkalarni ko'rsatsizmi o'sha? Monitorlari bor. Monitorida hamma funksiyalar bor. Android ishlaydi monitorlar. Android ishlaydi monitor. Kojalarda perforatsiya, elektronni old signallari, polni elektron regulyatorasi bor. Keyin bunda mana bunaqa funksiyalari bor. Masalan, qulflab qo'ygandingiz, mashina yaqiniga kelib, buni qisib ochiladimi? Shunday. O'zi 3 metr yaqinlashganingizda o'zi ochadi, 3 metr uzoqlashsangiz o'zi yopadi. 3 metr yaqinlashganda? Ha, o'zi qulflash shart emas. Yo'q. O'zi avtomatik yopib oladi. Hozir nima qilsa ochadi, ochmayapti. Masalan, yaqinlashdik, keldingiz. Mana ochildi. O'zi ochdi. Ha. Gap yo'q, juda ham aqlli ishlangan mashina. Bundan tashqari tunnel datchiklari ham bor. Pishalkalarni ko'rsatdik. Saloniga vaqti gap yo'q. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilasizlar. Hozirgi kunda nalichida bor, O'zbekiston bo'yicha. Nalichida soni cheklanmagan tarzda bor. Bemalol har qisizlar bo'ladi. Buni konkurenti nima olishlaringiz mumkin? Bunaqa pulga yurgan Equinox olasizlar.
Equinox yangisi ham bundan qimmat, lekin bu komfort jihatdan menga juda ham yoqdi. Xadovoylari, boshqa qismlari ham juda ham zo'r. Kimga qiziq bo'lsa, postoyanno nomerlar telefon qilasizlar. Bu mashinamizga avtosalon tarafidan necha yil garantiya beriladi? 5 yil 150 000 km. 5 yil 150 000 km garantiyasi ham beriladi. Lekin qo'yganlar bor, har bir marta defekt deb kelmagan. Propan metanda atkaz qilmaydi. Atkaz qilmaydi. Metanda ham propanda ham yuraveradi deyaptilar. O'zbekiston sharoitida benzin, masalan, benzin muammo bo'lgani uchun gaz masalasini ham so'rab chiqdik. Mana propanda ham, metanda ham bezatkaz yuradi deyaptilar. 1.5 turbo motor bo'lgan taqdirda ham propan qo'ysangizlar, mazza qilib yurasizlar, benzindan zo'r yuradi nasib bo'lsa. Mashinamiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bir dona like bosib qo'yasizlar. Har tirmoqchi bo'lsangizlar, pastdagi nomerga telefon qilib turib, to'liq ma'lumot olsangizlar bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ana biz chiqib ketyapmiz hozir. Finishgacha, xudo bo'lsa, yetib borishimiz kerak birinchilardan biri. Ha. Chiqib ketyapmiz hozir, soatimiz nechchi? Ravshan. Sunnat deguz blogerlar juda ham ko'p. Bitta videoni boshladik. Xolisi test drive'imizga start berdik. Hozir mana 7 Pro bilan xolisi birinchilardan biri yetib borishimiz kerak berilgan lokatsiyaga. Xo'sh, 7 Pro mana bizlar uchun yangilik bu. Eko rejimda ketyapsan aka hozir? Eko rejimda. Rasxod nechta qilyapti hozir shunda? 6.5-7 rasxod qilyapti. 86 tezlikda ketyaptilar. 1.5 ming obrotga tushib olgan mashina. Mana bu o'sha obnovlenniy yangi versiyasi. Mashina haqida yana to'liqroq ma'lumot beramiz. Cruise control'ni ham yoqib qo'ysalar bo'lar ekan. Bu yerda monitorlar, 360 kamera bor ekan. Bakovoy yoqqanda, yon tarafga burilayotganda polni yonlar bilan ko'rsatib berar ekan. 1.5 turbo motor. 1.5 turbina bilan jihozlangan. Mana barlari ham o'ziga yarasha kattagina. Orqada qanday Ravshan? Oyoq tegmayapti. Mana sizlarni bo'lmasa normal qo'yib olganmiz, bemalol cho'zilib ketyapmiz oldinda ham. Anchagina qulay. Haydovchi o'rindig'ida ikkita pog'onali sidena pamyati ham bor ekan. Ikkita pozitsiyada regulyovka bo'ladi. Mana o'sha tezlanish. Direktorlarni ko'rdim demayapti. Bunga propan ham o'rnatsa bo'ladimi Qurbon aka? Propan 150 000 km 5 yil muddatda garantiyasi bor. Propan o'rnatsa? 150 000 km. 150 000 km 5 yil muddatda garantiyada turadi. 5 yil garantiyasi kuymaydi. Kuymaydi. Gap yo'q. Amir Soyda yo'lidan. Bu Cherry 7 Pro nechi pul Qurbon aka? Bu 339 million 900. 339 million 700. 339 900 lar. Ha, 900. Full versiyasi? Ha, bu full versiyasi. Birinchi pozitsiyasi 306 million 900 turadi. 306 million 900. Gap yo'q. Nima farqlari bor endi? Navorotdan yo'q. Farqlari polni panorama, 360 gradus kamera, bezprovodniy zaryadka, motor tashida yopig'i bo'ladi. Aha. Yana boshqa ko'p funksiyalarda farq qiladi. Funksiyalarda farq qiladi. Bunda polni orqagacha panorama to'liq. Polni panorama ochiladi. Motorlari bir xil atagan. Motorlari bir xil. 1.5 turbo dvigatel bo'ladi. 1.5 turbo motor. 1.5 turbo. Faqat naqdga yo bo'lib berishlar ham bormi rasrochka? Yo'q, buni rasrochka variantlari ham bor. 40% to'lasangiz 1 yilda, 65% to'lasangiz 2 yilda lizing rasrochka asosida xarid qilishingiz mumkin. Lizing rasrochka? Bu faqat Qamashida emasmi, bu qolgan filiallarda ham bor. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston Cherry salonlarida narxlar bir xil. Bir xil narxlar? Borislar narxlari bir xil. Narxlari bir xil, bo'lsa. Bizning navbatimiz keldi. Shartga start beramiz. Mashinani o'chirib qo'yib, mana bu shartlarni bajarib chiqish kerak. Qanaqa yo'ldan yurib chiqish kerak. Bobur aka bilan. Нажимаешь старт, едешь змейкой. Вот третья красная, разворачиваешься. Опять едешь змейкой, сюда выезжаешь, глушишь. Ketdi. Tezlikda bajarish kerak faqat. Man bilan bosmasdan o'tish kerak. Davay, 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 davay. Keyingisi. Yaxshi.
Aha. Yana. Yaxshi ketyapmiz. Davay Bobur aka. Aha. Razorot. Gap yo'q lekin yo'l ahvolini qaranglar. Cherriga gap yo'q. Umuman tay tekkan yo'q shu paytgacha. Yana. Haqiqatan zo'r ekan lekin mashina. Zavodskoy balonda shunaqa yuryapti. Yaxshi, davay. Bo'ldi, o'tdik. Zo'r. Molodets. Oh, ti, molodets. Давай, Рафт. Ön. 10. Кетти. Тортем. Ана, ikkinchi shartni ham bajardik. Asmisa vaqtimiz ham. Yaxshi vaqtda bajardiz, adashmasam. 1 minut qolgan. 1 minutda, gap yo'q. Ha, unaqa yo'llarda haqiqatan yurish zo'r ekan mashinani. Yo'lsizlikda chotki yurar ekan, mana bitta komanda adashmasam, yo'q, boshqacha yer. Mana. Yo'l yo'q joylarda ham mashina o'zida ovoz yo'q. Kalitlarni olib qo'ysak bo'lsa, umuman ovozda chiqmaydi mashina. Spokoyn yuryapti. O'zini yaxshi tutayapti. O'zini zo'r tutayapti. O'zi bu test drive'dan maqsad ham shuda. Bunaqa tochkalarga yetib borib, yo'l yo'q joylarda tochkalarni qo'ygan, lokatsiyalarni o'sha lokatsiyalarni yetib topib boryapmiz. Chuqurlikdan o'tyapmiz. Mana bu yoqda ham cherlar chiqib kelyapti. Haqiqiy test drive bo'lyapti mana bu. Bunaqasi bo'lmagandi. Buni sen nomini o'qing. O, pastga qo'shimcha shart bajarish kerak ekan. Muhammad Zokir aka ketdilar. Barakot us kanali. Mana tog'ni pastga tushib boryapmiz. Mana pastga tushib boraymiz, yo'l videoga olaymiz. Mashinaning tushlarini olaylik. O'x. Ketdi. Davay. Mana ko'rib turibsizlar, unaqa toshloq joylarda ham. Keyingi tochkaga yetib keldik. Cherry. 7 Pro munchalik zo'r deb o'ylamadim. Unaqa yumshoq mashina deb o'ylamadim, lekin qadovkasiga vashi gap yo'q. Yumshoq ekan. Cherry'ni nimasi zo'r menga yoqqan taraflardan biri 360 kamera. 360 o'ta tiniq ko'rsatyapti. Orqani, yon taraflarni 3D qilib ko'rsatyapti. Qaralar, yon mashina yonda nima turibdi? Tosh bormi, boshqa bormi, tochni ko'rsatyapti. Keyin yurgandan keyin pol eshiklar qulflanar ekan, Malibu'larga o'xshab. Ochilmaydi. Lokatsiyani qo'shdik. Endi keyingi lokatsiyani xudo xolasa topishimiz kerak. Bo'ldi, shu yerda. Yo'l yo'q joylarda tay tegadi deb o'ylagan joylarimda, lekin so'r ketyapti. Qirrali joylardan. Tegmadi hali biror marta tay. Yo'q, yo'q. Qayerdan o'lardi o'tdik-ku tepalikdan. Juda chuqur joylardan o'tdik-da. Toshloq yerlardan. Haqiqatdan test drive qilib beryapti-da Cherry. Gap yo'q. Prosta tekis yo'lda emas. Shu yo'l tanlamasi bo'lgani uchun, tosh yo'llardan zo'r chiqdi. Tog'li mana yo'llarda. Test drive zo'r bo'lyapti. Qancha qon? 200 Nissan Offroad Sport O'zbekistona. Всем спасибо, что приняли участие. Мы очень надеемся, что вот эта вот дружная семья Cherry Узбекистан, она присоединится к нам на следующих соревнованиях, не любительских, почему, но мы вас прям ждем. Теперь по результатам, давайте так, на самом деле все молодцы, почти все выполнили хорошо. Нам пришлось заглядывать в время старта, время финиша, чтобы принять правильное решение. И у нас ситуация, что все точки никто не взял. Никто? Да. Странно. Все задания из победителей. Да. Третье место у нас
занимает команда под номером 6. Они у нас заняли общее количество баллов 150 баллов. Выполнили 2 дополнительных задания и забрали 11 точек. Молодцы! Аплодисменты, дорогие друзья! Третьим местом награждается специальным призом. За третье место награждается команда под номером 6. Бурные аплодисменты! И с вашего позволения... Бренчо урында огенда. Кулямыз, кулямыз, болды. Шундай бур... Аджойб олтын урынге эге болдыңгіз. Вот сегодняшние звезды. Вот сегодняшние звезды. Видео геоман. Вот сюда, сюда, сюда. Ренчурум Борей Бусет. Вместе, да, видео, видео. На 3-4, да, черри лучшие. 3-4. Да. Давайте, давайте мы медальки-то оденем, а то без медальки как-то, ребят, совсем не победители. Друзья, бурные аплодисменты, поздравляем победителей сегодняшнего заезда. Браво, браво. И теперь давайте вот так, все три команды, общее фото, да? Общее фото. Можно там? Общее фото трех победителей команд. Я тоже предлагаю не расстраиваться, друзья, потому что каждый присутствующий, каждый участник в этом заезде получит специальные медали участников. Бурные аплодисменты! Все, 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 подходите. Фото суратке, манашюрге, таклик, клопкорам, барчана, барчана, таклик, барчана, yana bitta yoqqan tarafi shum yo'q ekan salonda. Ha Qurbon aka? Ha, shum yo'q salonda shum. Shum izolyatsiyasi mashin zo'r ekan mashinani. Keyin garmoshka, parmoshka, kichkina kichkina g'adir budurliklarni umuman sezdirmas. Lekin zavodskoy, zavodskoy balonda. Mashina mana 7-8 km yurgan, yangi mashina. Ertalab olib keldilar. Primoy test drive'ga chiqib ketdik. Test drive'da o'zi ham aylamagan yo'limiz qolmadi. Mana bu yo'llarda bunday yursangiz, mana oldidagi mashinalar trekker-trekkerlarda boshqacha. Hadoy bilintiradi-da darrov. Ujon 80, 90, 4 ishon mashina zo'r ekan. Eko rejimda hozir bu. Sport rejimiga shu yerni o'zgartiradimi? Ha, sport. Tablo ham o'zgardi. Sport rejimda. Yüzde, bu 70 kit etkendi. Spakoyni. Ken kurtoy power outlaydı hem umman özünü yok atmaydı o şuna. Tez drive videolarımız var. Öşe joylar koyup gitemem. Salon ya, zdenas ya, cüta kulay. Comfort. Parayla kenliğini. Orkada ya, beymalı öyle oturttular kendisi bana. Orkada 3 kişi. Spak oyunu git yaptı. O zaman toğdu yıldan tüşüşte video kılayımız. Yani 100 git yetkenimde 1700 abarotta git yaptı. Bu degen raskodu cüda kemayadı. Raskodu ne kürsatadı mı? Bobur? Ha kürsatadı. Hayırda kürsatadı şu? Hiç kürsatadı. Çap polis strem gibi oldu. Hani bunun çap gibi ilgili. Çap polis tamamdaydı. Ha. Rulda. Ha rulda mı? Çap gibi bunun. Ha çap gibi bunun. Öyleş. Şimdi şuna 10 polis tonundakini bu. 10 polis tonunu kurtarıyor. Ha bunu. Öyleş. Kurtarım. Yok musun? Çap, çap.
buni. Ha, o'shani ko'tar. Yana. 8-6 litr rasot qilyapti-da. Perval. Pervalda. Perval. Gap yo'lagan. Вообще тихо yurar ekan. Umuman shum yo'q, farq etkalay. Umuman ovoz chiqarmaydi, g'ichir-g'ichir diqir-diqir bunaqa ovoz yo'q. Barlarda ham akustikasi ham zo'r. Endi muzikani baland qilib qo'yib yubormayman. Balon davlanalarini ham ko'rsatdi-da? Ko'rsatdi. Yurishga gap yo'qlaydi. Uzoq yo'llarda juda zo'r ekan. Endi 8 ni haydamadik, 8 i bundan ham o'tkuch ko'proq, 2 turbo motor. 8 kishilik, ha, 7 kishilik. Bu 5 kishilik. 147. 250 başdı. 245. Multimedia sensor, Android ishlaydi. Programmalarni ustanovka qilsangizlar bo'lar ekan. Telefon, hamma narsa, navigator, Android Auto, hammasi bor. Oynalari ham avto. Avto tushib, avto chiqadi. Lekin yurishga gap yo'q. Endi bizlar o'zimizni mashina haydab yurganmiz, o'zimiz J mashinalarni. Bunda ancha farq kattada. Gentra, Cobra, Trackerlar bilan solishtirish sal xato. O'zining segmentdagi, o'zining narxidagi mashinalar bilan solishtirish kerak. Avralar tormozlar ham mashina orqasida ham disklik tormoz ha. Shunday. Orqalari ham disklik. Orqasi ham qisadi. ABS 4 ta balon qisadi. 4 ta balon ABS birdan. Panoramasi bu. Panorama ochib qo'ysizlar. O'zbek xalqi o'zi panoramasiga qiziqadi birinchi o'rinda. Luki bormi deydi. Panoramasi polni orqagacha ochiladi. Cruz control ham bor-a? Bor. Cruz control bor, bu yerda multimedia ham boshqasi bor. Standart hamma narsasi bor. Euro 6 ga javob beradi. Euro 6 standartdan o'tgan. Shuncha zo'r. 7 litrga tushdi rasxodi. 80 tezlikda. Dada 100 qo'ygan ekan. Ravshan, sizning fikrlaringiz qanaqa mashina haqida? Mashina yaxshi, yumshoq ekan lekin. Juda yumshoq, tortishi zo'r, komfort. Aslanuvchi, rasxodi ham kam. Nechi benzin qo'yish kerak? 95 mi? 92 mi? 92 plus. 92 pastda quysangizlar, zo'r yuradi mashina. Propanda ham yurar ekan, metanda ham yuradi deyaptilar. Metan qo'yganlar ham bormi, Bobur? Bor. Metanga ham yurishda muammo bo'lmadi deyaptilar. Propanda 5 yil 150 ming kilometr garantiyasi ham bor. Garantiyasi bor propanda. Garantiyada turadi. Garantiyada turadi. Ha. Garantiyasi kuyib ketmas ekan propanda ham. Buning uchun ofitsialni dillerdan qo'yish kerakmi? Propanni yo'shar farqi yo'qmi? Endi ofitsialni dillerga murojaat qilish kerak. Dillerga qo'yish kerak. Ko'chada har qayerda qo'ygani bo'lmaydi. Lekin charchamas ekan bu mashinada yursa. Rulni tushib ham chiqadi, ha? Rulni tushib chiqadi. O'zlaringizga qulay bo'lsangizlar bo'ladi. Sizda yana pamyati bor. Bokovoylar yopiladi. Pultidan slipoy zona. 113 kamera. 113 kamera. Beshprovodniy zaryadkasi bor mana bu yerda. Bari kattagina. Toxtashlar ham, tormozlar ham mana shu mashina. 100 ta kelyapti deb to'xtadi. Nazarni ko'rib ko'raylik. Bo'sh, mana bunaqasi. Oldiga yetarish kerak. Zarnida qarang Ravshan. Palasalarni ko'rsating. Chotki palasa, yon taraflari tepadan ham ko'rsatyapti. Yon taraflarda nima bor? 300 olmuş.
burilganda necha soatda bitirib qolgandi necha? Oldigacha palasan ko'rsatyapti. Qaraylar o'sha. Tinniq kameralari. Nega qo'yish kerak? Keyin to'xtatgan payt qana bo'lsa. Orqa eshigini to'rtamiz. Orqa tarafdan ham ko'rsatyapti. Orqa eshigi ochildi. Shunchalik qulayliklarga ega mashina. Demalol Cherry avtosalonga murojaat qilasizlar.